Yo, men ishlaman o'rtoq, keyin onasini emsin. Nima bo'ldi? Charchadim. Nimadan charchading-chi? Nimadan charchading? Voy, 12 soat ishlama. Dam kunimni kutib charchadim. Oyligim qachon tushadi deb o'ylab charchadim. Yo, meni hayotim bir xil. Ish, uy, bir xil yashashim kerak. Yo, bolalarimga ham zo'r ota bo'la olayotganim yo'q. Yo, mana mashina olgim keladi. Uyimni remont qilib yaxshi yashagim keladi meni ham. Yo, menda bir xil o'tish kerak hayotim. Og'aynilar, akalarim, uydagilar hayoting qanaqa yaxshimi deganda, hammasi zo'r menda deb aldab yashashdan charchadim. Tushunsanmi? Mana og'aynilarim dachaga ketishdi. Yo, men ishda bo'lishim kerak. Men olmalarni taxlashim kerak, men olmalarni. Qachongacha men odamlarga havas qilib yashayman, o'rtoq? Sanjar og'ayningdan bo'lar ekanmi? Borsa kerak. Ishini zo'r qilib oldi, oyligi ham 20-25 million. Da. Mana maza qilib yashayapti, o'rtoq. Havas qilaman o'sha bolaga. Zo'r mashina oldi. Uylarni ham cho'tki qilib remont qilib oldi. Lekin oilaviy sharoit qanaqaligini bilasam, xotini bilan ajrashdi. Buzuv chiqdi. Farzandini bir haftada bir marta zo'rg'a ko'radi. Adasini mazasi yo'q. Ikkita pochkalari ketgan. Har kuni qon almashtirishga banisaga yuguradi. Shuncha ish ko'rgandan keyin onasini ham mazasi qochadigan bo'lib qo'ya. Lekin undan ham yaxshimisan deb so'rasang, hammasi zo'r deb aldaydi. Lekin sen aldamayapsan. Senda hammasi zo'r. Rostdan zo'r. Uyga borsang ota-onang yoningda, farzanding, ayoling, ro'zg'oring but. Muhimi hammaligi sog'lom. Sen o'zi gapirayotgan gapingni qara. Hali ham Sanjarga havasing kelyaptimi? Nolib qo'ydim, ha? O'zingki olgan bo'lsang ish qil. Suvlarni tashiylik. Turshi.